Bana Xitoylarning zavodidan keldi. Bizda 40 qizda shunaqa spirtmi, nimadir chiqaradigan zavodda. Onaqasi shuni teshish kerak, mana teshib yuratman. Juda ko'p, bitta kamida 200 ta, 300 tadan oshiq teshik teshiladi, xudo xolos. Oldim men bir razmerga, kichkinaga, keyin men u katta razmerga qilib teshib yuratman. Va nihoyat bo'ldi, xudo xolos. Bularni hammasini teshdim mana. Mana. Bular mana bunaqa qilishadi. Har birdan o'shaqa turbo o'tkazishadi, har birdan. Bu ikki qavat bu. Mana. Bittasi naraqa, bittasi buyoqqa bo'ladi. Lekin undoq qarasanglar, anu misrubkani tishiga o'xshaydi o'zi ham, setkasiga. Katta, juda ham katta.